Assalomu alaykum, kanalimni kuzatib borayotgan, archani yaxshi ko'radigan, gulga qiziqadigan aka ukalar. Mana buni qaranglar, bu Голубой yelli, bilmayman, Xdan kelarimda bir ajoyib turi bu. Mana haqiqiy italyanskiysi bu. Bu aromat chiqaradigani o'zidan buni. Buni o'zidan aromat chiqadi, hidi mana shu. Buni fishkasi shunda. Mana bu уже 3 metrga yaqinlashdi. Bu 8 yil bo'ldi bunga mana. Kesib tashladim. Bu kesganni yaxshi ko'radi sekin mana pochkalarni ko'ryapsizlarmi ochilganini, golovkani berganini qaranglar mana. Mana golovkasi buni. Mana. Qorong'i bo'lib qolganiga uzr endi. Mana buni uchi. Mana pochkalarni qaranglar ochilganini. Buni kal qilib qo'ydim hammasini, to'g'ri bo'lsin deb. Mana archani har doim Голубой yel borli, bir narsani esdan chiqarmanglar. Har doim Голубой yel bitta dona liderni xohlaydi mana. Ko'ryapsizlarmi? Chetidan уже berdi. Men bitta lider berdim. Shu lider orqali ketadi bu. Lideri tegini mana shundoq kesib ketaverish kerak mana. Mana. Bu bundoq qilsa o'zi kelib oladi to'g'rilab. Buni qaranglar mana, buni hidini hidlasanglar bormi yonida turib.